Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan bog'oyatda xursandmiz. Birinchi bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga taqdim etayotgan ushbu liboslar to'la ayollarimiz va o'rta vazndagi ayollarimiz uchun yangi fasondagi sotuvdagi liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan liboslar hozircha sotuvda bor. Liboslar haqida to'liq ma'lumot olish uchun, razmerlar va narxlar haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun opisaniyadagi Telegram kanalimiz orqali kirib, to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram silgamni har bir videoni kommentariyasini boshida qo'yib boryapmiz. Ushbu silga orqali kirib, qanday ma'lumot kerak bo'lsa, bemalol o'sha ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Ekranda Instagram sahifamni ham nomini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifamizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi Instagram kanalimizda ham sotuvdagi liboslarni to'liq ma'lumoti bilan joylab boryapmiz. Ushbu Instagram kanalimiz orqali ham bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Qanday savollaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, ekrandagi telefon raqamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magaziningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.